Tashlab yuboring. Mana. Nechi puldan qilib berasiz? 20 mingmi? 20 ming so'mdan tashlang, bitta irg'itingchi. Ha, balandroq irg'itaveradi. Ularga 10 kun oldin palestra blok stanoyni o'rnatib bergan edik. Mana xudo xohlasa 800 ta mingta chiqarishibdi, tayyorlashibdi. O'ta zo'r holat. Assalomu alaykum hammaga, hurmatli obunachilar. Bugun biz hop Quva tumaniga kelganmiz. Bu yerga 10 kun oldin palestra blok stanoyni o'rnatib bergan edik. Mana xudo xohlasa 800 ta mingta chiqarishibdi, tayyorlashibdi. O'ta zo'r holatda chiqibdi palestra bloklar. Ko'rishinglar mumkin. Mana sifati zo'r, razmerlari bir xilda, yangi qoliplar hammasi. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshliq, Quva tumanida Sharxon yo'limi bu? Sharxon yo'li. Nomerni ekranga qo'yib qo'yaman. Kimga shunaqa palestra blok kerak bo'lsa, Andijondan ko'p so'rashganda, Andijon, Quva bemalol telefon qilib zakaz berishinglar mumkin. Hozirda 1000 ta tayyori bor ekan. Mana qoliplarimiz yangi holatda. Muhammad Rasul, nechi pul endi palestra blok? Bo'lishini aytavering. Nechi puldan qilib berasiz? 20 mingmi? 20 ming so'mdan berishar ekan. Bemalol kelib, o'ta zo'r narxlarda biz o'zimiz ham chiqaramiz. 22 ming so'mdan sotyapmiz hozirda. Bizda endi klient ko'p. Mana akamiz yangi boshladi. Shuning uchun 20 ming so'mdan qilib berar ekan. Sifatini bemalol kelib, ko'rib, kuvalda bilan urasizlar, mix qoqib, hammasini ushaveradi. Olib ketishinglar mumkin. Hozirda 1000 taga yaqin tayyori bor ekan. Mana o'sha palestra blokni mishalkasi bo'ladi. Mana polestirolni o'zi bo'ldi, ochmay qo'yavering. Mana shu holatda ekan. Buni har bittasiga 10 kilodan oshiqroq sement tushyapti. Baquvvatligi o'ta zo'r. Kelib, tekshirib, bemalol xarid qilishinglar mumkin bo'ladi. Ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Buni tashlab ham ko'rdingizmi? Bitta tashlab ko'ramizmi asfaltga? Tashlang, bitta irg'itingchi. Ha, balandroq irg'itaverasiz. Tashlab yuboring. Mana. Hech narsa bo'lgani yo'q. Palestra bilan shuning uchun o'ta baquvvat bo'ladi. Buni ikkinchi etajdan tashlab yuborsangiz ham sinmaydi, gazoblokga o'xshab. Kelib bemalol ko'rib, otib ko'rib olib ketaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.